Assalomu alaykum, kanalimizga hurmatli obunachilar, hurmatli yurtdoshlar. Bugungi sotuvga chiqqan joyimiz Urganch shahrimizda 150 kvadrat metr bo'lgan под ключ quritilgan joyimizni birga ko'rib tanishib o'tamiz. Lokatsiyasi ham, место si ham zo'r joyda. Urganch Xonqa yo'lidan Yashin 9-marshrutni oxirida. Şimdi bir karada joyimiz, hovli joyimiz sotuvga chiqdi. Joyimiz ichi под ключ qilinib, евроремонт dan chiqilgan joyimiz, fasadlar fonda o'tdi, alifallar qilingan, цоколь larimiz мрамор dan qilib qo'yibdilar. Ishkalari ozgina oson зеленый zonasına ega, лестница qilingan, ступенька larimiz ham qilinib turibdi. Gaz, suv, свет dan muammo yo'q. Bog'cha, maktablar ham yaqin, 50 maktab yaqin. Bera uyimizni kirish eshiklarimiz yarmi zamonaviy demir eshiklardan bo'ladi. Bismillah, kirganimizdan dalanimiz, azizlar, dalanimiz ham beri xonalarimiz ham beri 100% taxta pol qilingan. Узина sini 7,5 metr, enini 3,60 размер da dalanimiz обой lardan chiqib turibdi. Потолок ni натяжной qilib, галогенlarimiz, lyustralarimiz ham bu o'zili gipsokartondan figura berib, chiroyli qilib qo'ydilar. O'ng tarafda demir kartondan ega, azizlar. Profildan registrlarimiz tashlab ketilgan. Eshiklarimiz hammasi MDF chiroyli eshiklardan qo'yib qo'ydilar. O'ng tarafda zali, so'ng ikki спальный, oshxonasi, санузел i, so'ng bog' ham ega, azizlar. Chapda раковина miz, kafelari qilingan. Har bir xonamizda elektrik avtomatlar ham qilinib turibdi. Yurtlarimizni обой lar ham zo'rni ochiq цвет lardan qo'yib qo'ydilar. Girish eshiklarimiz bo'ladi. Ikki oynam tashlab berganlar yorug'lik tushishi uchun. Shuni sizlar bilan birga ko'rib tanishib ketamiz. Dokumenti 100% tayyor, azizlar. Narx ham zo'r narxda. Bu yerimiz zalimiz bo'ladi. Zalimiz ham 3,36, 6,5 metr chiqadi uzunligi. Oynamiz tengda profillar tashalgan, akva oynalarimiz ko'chaga qaralib turibdi. Mo'yishi обой lar qilib turibdi. Потолок натяжной qilib, lyustramiz ham bor. Bizda zo'r joyda joylashgan, 9 marshrutni oxiri, marshrut transportlardan umuman muammosi yo'q. Bu yerimizda yana bir спальный miz bor. Bu yerimiz спальный si размер 323 30'da 3 metr размер da taxta pol qilingan, profilda registrlarimiz bor. Oynamiz dalana qaragan ekan, oynalarimiz. Yo'llarimiz ham mosha bo'ylab qilingan, lyustralarimiz ham bor. Doğruda санузел imiz bir yandan ko'rsatib ketaveramiz. Oyoqdagilar, стена lar hammasi kafe qilingan. Unitazimiz, vannamiz, раковина miz bor. Потолок imiz plastikli, plafonlarimiz ham bor. Плюс Aristonni ega. Bu yerimiz oshxonamiz. Oyoqdagilar taxta pol qilingan. Mebellarimiz установка si qilingan, gaz plita, вытяжка larimiz ham bor, fartuklar qilinib turibdi. Bu yerimiz ham обой dan chiqib turibdi. Lyustralarimiz ham установка larni qilib ketganlar. Mana bu yerda profildan registrlarimizdan tashlab ketilgan. Bu yerimiz спальный miz. 3,30 3 metr размер da bu yerimiz ham спальный miz, oynamiz bog'ga qaragan. Oynamiz, oynamiz tengda profillari bor, eshiklarimiz hammasi aytib o'tdik, MDF eshiklardan. Bu yerimiz ham chiroyli ochiq цвет обой dan qilinib turibdi. Bu yerdan lyustralarimizni qo'yib ketganlar. Bor lyustralarimiz, azizlar, hech narsasidan muammo yo'q. Oshxonamizdan to'g'ri o'tadigan bo'lsak, bog'ina ega. Bu yerimiz eshiklari demir eshiklardan bo'ladi. Ступенька lar qilingan, проход shishalar qilinib turibdi. Bog' ham kattaroq bog' qilingan. Bu yerdan birozgina mer qarash qilib bersangizlar, chiroyli ekin-tikin qilib qo'ysangizlar bo'ladi. Bu yerimiz ham ko'rsanishlari, orqa taraflarimiz suvoqda turibdi, sharsharlar tushib tayyor bo'lib turibdi. Gaz, suv, свет dan muammo yo'q, azizlar. Ориентир imiz Urganch shahrinda 9 marshrutning oxirida bir qavatli 150 kvadrat metr bo'lgan под ключ qilinib turgan joyimizni sizlar bilan ko'rib tanishib turibmiz, azizlar. Tayyor to'g'ri kelib, do'shaklaringiz bilan kelib yashamoqqa tayyor joyimiz. Narxini agar olsak, narxi 550 million so'm. Kelishib beriladigan narx, azizlar, to'g'ri kelib tayyor joyimiz. Yo'lni bo'yina yaqin, hamma yerga yaqin, bog'chasi, maktabini umuman muammosi yo'q. Azizlar, kimda kim niyat qilgan bo'lsa, bir лайк, подписка so'rab qilamiz, niyatini yetsin deymiz. Qidirib bilganlar ekranda nomerlarimizni qoldiramiz. Bemalol telefon qilib kelib ko'rishlaringiz mumkin. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Keyingi roliklarda ko'rishguncha omon bo'ling.